Assalomu alaykum, hurmatli Mobilixstyle obunachilari, hurmatli klientlarimiz. Mana yana bir ishimizni tugatdi. To'g'ri 10 uzunlikda joyimizga joylashdi. Ko'rib turganimizdek ko'xinimiz. O'ng tomonga burchakka xalajligimizni joylash uchun 1.70 ga xalajlikka joy qoldirib ketdik. Uni tepasiga antiresorni berganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Katta mantiq qozon tog'larni bemalol qo'yish mumkin. Hop. Endi buni yoniga mana ko'rganimizdek ikkita chekkada bir xil bo'lishligi uchun tomma tushirib ketganmiz. Mana shkoflarimiz balandligi 72 sm, 3 ta polkadan iborat. Ko'rganimizdek mana ikkita shkof qo'yganmiz. O'rtaga past bilan bir xil bo'lishligi uchun fasonini shunaqa qildik. Bunga mankari sotib berdik. Bu yerga ko'p ishlaydigan choy, o'shanga o'xshagan mahsulotlarni qo'yib bemalol har kuni kofe, moloko, o'shanga o'xshagan narsalarni olib qo'yish mumkin. Hop, bu tomonga to'risamni bir xil qilib shkof berdik. Pinchakaga bir xil bo'lgan tomondan. Bu yerga mana gazimizni ustonoka qilishligi uchun joy qoldirib berdik. Zontiklarni ustonoka qilib qo'ydik. Tepalariga antiresor berdik. Hop, zontiklarimizni ham ishlatib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin. E'tibor bergan bo'lsalaring, burchakdan burchakgacha umuman zazor qolmagan bizda. Burchaklarigacha yopib ketganmiz, ko'rishingiz mumkin. Hop. Bu yerga gazimiz oldiga tortma tushirib berganmiz. Mayda ehtiyoj qismlar uchun ko'rishingiz mumkin. Tortmalarimiz ham davolchik. Hop, mana yoniga minigina shkof berdik. Yoki mana ko'rganmiz. Katta shkof tushgan. Bu yerga stiraling mashinamizni joylaymiz. Bu yerga moykamiz suv joylashadi. Mana ko'rib turganimizdek moykamiz tegigan poyga tushirib berganmiz. Hop, moykamiz yoniga ham bitta tortma tushirib berdik. Qoshiq, mayda chudalarni qo'ygan ko'rishingiz mumkin. Hop, buni tagiga yana bitta kichkina shkof tushirib berganmiz. Hurmatli podpischilarimiz, hurmatli Mobilixstyle obunachilari, ko'rib turganimizdek mana shu holatda bitta ishimiz ma'qul kelgan bo'lsa like bosib qo'yinglar, podpiska bo'lib qo'yinglar. Bundan ham chiroyli ishlarimizni birinchi bo'lib kuzatishlik uchun kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastda yozilgan nomerlarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Farg'ona vodiysi bo'ylab dastavka xizmat hamma yo'q ichida bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammaga omad.